Ustozimizning rejasi tikuv va tikuv trikotaj ishlab chiqarish jihozlari fanini o'rganishning ahamiyati, tikuvchilik mashinasozligining rivojlanish tarixi hamda tikuvchilik korxonalarining kelgusida ilg'or texnika bilan ta'minlash rejalari. Demak, darsimizning birinchi rejasiga o'tamiz. Mamlakatimiz iqtisodiyotida tub o'zgarishlar amalga oshirilishi, respublika iqtisodiyoti asosan xom ashyo yo'nalishidan raqobatbardosh mahsulot ishlab chiqarish yo'liga izchil o'tayotganligi, mamlakat eksport salohiyati kengayotganligi ishlab chiqarishning har bir sohasi oldiga yangi vazifalarni qo'ydi. Jumladan, tikuvchilik sanoatini rivojlantirish, xalqimizni yuqori sifatli, chiroyli kiyimlar bilan ta'minlash yengil sanoat xodimlari oldida turgan muhim vazifalardandir. Albatta, bu vazifalarni bajarish uchun tikuvchilik mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmini oshirish, ularning sifatini yaxshilash, yangi yuksak samarali texnikaga ega bo'lgan korxonalarni yaratish kerak bo'ladi. Hozirgi paytda vatanimiz tikuvchilik korxonalari fan texnikaning oxirgi yutuqlari asosida ishlab chiqarilgan jihozlar bilan to'ldirilmoqda. Mashina va uskunalarni xilma-xil moslamalar bilan jihozlash orqali texnologik jarayonlarni kompleks mexanizatsiyalashtirish va avtomatlashtirish davom etmoqda. Ishlab chiqarishning tayyorlov va bichish bo'limlaridagi ishlarni mexanizatsiyalashtiradigan mashina, mexanizmlar va tashish qurilmalari kompleksi ishlab chiqarilmoqda. Gazlamalarning nuqsonini aniqlaydigan, bo'yi va enini aniq o'lchaydigan yangi mashinalar joriy qilinmoqda. Tikuvchilik buyumlarini loyihalash matematik asosda rivojlantirib, elektron hisoblash mashinalaridan foydalanish mumkin bo'ldi. Kiyim qirqimlarini lazer nurlari, ultratovush, yuqori chastotali elektr uchquni bilan bichishda dasturlashtirilgan elektron boshqaruv sistemalaridan foydalanilmoqda. Bir vaqtning o'zida bir nechta texnologik jarayonni bajarish imkonini beradigan tikuv mashinalari keng qo'llanilmoqda. Endi darsimizning ikkinchi rejasiga o'tamiz. Tikuvchilik mashinasozligining rivojlanish tarixi. Tikuv mashinasining dastlabki ko'rinishlari Leonardo da Vinci'ning loyihalarida aks etgan. 16. asr oxirida angliyalik William Lee bir ipli zanjirsimon bahyali to'qima tikish mashinasini kashf etgan. 1755 yili Karl Weisenthal qo'lda bajariladigan qavoqlardan nusxa ko'chiruvchi tikuv mashinasini yaratdi. Ushbu tikuv mashinasini birinchi rasmda ko'rishingiz mumkin. Hozirgi paytda ham bir qator firmalarda qo'lda bajariladigan qavoqlarga o'xshash bahya hosil qilib tikuvchi mashinalar ishlab chiqarilmoqda. Bu mashinalarda teri mahsulotlari, poyafzal va qo'lqoplarni o'zgartirish va gazlamani surish qurilmalari mavjud. 1829 yili fransuz Bartolomeo Timone yuqoridagi mashinalardan mukammalroq bir ipli zanjirsimon bahyali tikuv mashinasi asosida harbiy kiyim tikishga mo'ljallangan 80 ta tikuv mashinasini yaratgan. Ushbu tikish mashinasini ikkinchi rasmda ko'rishingiz mumkin. 1834 yili amerikalik Walter Hunt ustki va ostki iplar qo'llanilgan birinchi moki bahyali tikuv mashinasi yaratgan. Bu mashinada ostki ipni tarangligini sozlash qurilmasi bo'lmaganligi sababli sifatli bahya qator olish imkoni yo'q edi. 1843 yili Amerikada Benjamin Bin tomonidan yoysimon shakldagi ignali tikuv mashinasi yaratilgan. 1845 yili AQShda Elias Howe moki bahyali tikuv mashinasi uchun patent oldi. Ushbu mashinani 3-chi rasmda ko'rishingiz mumkin. Bu mashinada gazlama vertikal tarzda suruvchi richak ildirgichlariga sanchib qo'yilar va faqat to'g'ri yo'nalishda surilar edi. Uning bukik ignasi
Горизонтал текстликда harakatlanar, to'quv stanogi mokisiga o'xshash mokisi esa ilgarilanma qaytma harakatlanar edi. Bulardan keyingi kashfiyotchilar tikuv mashinalarini yanada takomillashtirdilar. Wilson, Gibbs va Zingerning dastlabki mashinalarida igna vertikal harakatlanar, tepki bilan bostirib qo'yilgan gazlama esa gorizontal platformada harakatlanar edi. Zingerning birinchi tikuv mashinasini 4-chi rasmda ko'rishingiz mumkin. Oldin ushbu mashinalarda gazlamani to'xtab-to'xtab surib turadigan tishli g'ildirakcha bo'lgan. Keyinchalik esa uning o'rniga tishli reyka o'rnatilgan. Xuddi shu davrda amerikalik Grober va Becklerlar va Beckerlar ikki ipli zanjirsimon baxyali tikuv mashinasini yaratganlar. Bu mashinada ikki ip vertikal ilgarilanma qaytma harakatlanuvchan to'g'ri ignadan, ostki ip esa gorizontal harakatli bukik ignadan uzatilar edi. 1858-yili Wilcox Gibbs firmasi aylanma harakatlanuvchan ikki ipli zanjirsimon baxyali tikuv mashinasini ishlab chiqara boshladi. Shu davrdan boshlab ingliz Thomas Aid, germaniyalik Willy Pfaff va Dayton Nauman, shved Hugh Warno va boshqalarning tikuv mashinalarini ishlab chiqaruvchi, loyihalash va takomillashtirish ishlari bilan shug'ullanuvchi firmalar tashkil etiladi. 1870-yildan boshlab Yaponiya, Rossiya va boshqa davlatlarda Zinger firmasi yig'uv ustaxonalarini tashkil etadi. Bu ustaxonalarda chetdan keltirilgan detallardan tikuv mashinasi yig'ilar edi. O'tgan asrning 30-50-yinchi yillarida AQSh, Buyuk Britaniya, Germaniya va Fransiya davlatlaridan tikuv mashinalariga 30 dan ortiq patent olingan va katta hajmda ishlab chiqarila boshlagan. Tikuvchilik korxonalarining kelgusida ilg'or texnika bilan ta'minlash rejalari. Hozirgi vaqtda tikuv mashinalarini ishlab chiqaruvchi 100 dan ortiq firma va korxonalar mavjud. Zinger mashinasozlik firmasi tashkil qilinganidan hozirga qadar asosan teri va tikuvchilik mahsulotlarini tayyorlashga mo'ljallangan moki baxyali maishiy va sanoat tikuv mashinalarini ishlab chiqaryapti. Strobel Germaniya firmasining 200 dan ortiq turi tipidagi ko'rinmas chok hosil qilib tikuvchi mashinalari ko'p davlatlarda, jumladan mamlakatimiz yengil sanoat korxonalarida keng qo'llanilmoqda. Zanjirsimon baxyali tikuv mashinalari Amerikada Union Special, yarim avtomatik ravishda ishlaydigan tikuvchilik sanoati mashinalari esa Riz firmalarida ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yilgan. Rimoldi Italiya firmasida ishlab chiqarilayotgan 1, 2 va ko'p ipli zanjirsimon baxyali takomillashtirilgan avtomatik boshqaruvli va murakkab texnologik jarayonlarni bajaruvchi maxsus tikuv mashinalarida tikish sifatini nazorat qiluvchi elektron qurilmalar o'rnatilgan. Dorrington firmasida esa barcha ko'rinishdagi tikuv mashinalari uchun ignalar tayyorlanadi. Keyingi 25-30 yil ichida Yaponiyada tikuvchilik sanoati mashinasozligi ancha rivojlandi. Yamato, Juki, Kansai Special, Seiko firmalarida pnevmatik va elektronik, mexanikaviy qurilmali avtomatik va yarim avtomatik mashinalar, avtomatik boshqaruvli tizimlar katta hajmda ishlab chiqarilyapti. Juki firmasi zanjirsimon baxyali yo'rmab tikish mashinalari barcha turdagi gazlamalarni sifatli tikishga mo'ljallangan bo'lib, ularda texnik va texnologik talablarga javob beruvchi qo'shimcha mexanizm va qurilmalar qo'llanilgan. Hozirgi vaqtda tikuv bo'limlarini kompleks mexanizatsiyalashtirish va avtomatlashtirishga oid quyidagi ishlar olib borilmoqda. Kiyim qirqimlarini tikish jarayonida yordamchi va qo'lda bajarilayotgan ishlarda yarim hamda to'liq avtomatlashtirilgan maxsus mexanizmlarni joriy etish, kiyimlarning asosiy detallari tikishga mo'ljallangan maxsus qurilmalar va mashinalar kompleksini ishlab chiqarish,
buyumlarga issiqlik, onamlik bilan ishlov berishni avtomatlashtirish va nazorat qilish, bir vaqtda bir necha ishni bajaradigan maxsus mashinalarni va kichik mexanizatsiyalashtirilgan komplekslarni ishlatish va albatta tikuvchilik sanoati rivojlantirish bilan birgalikda sanoatni zamon talablariga javob beradigan yuqori malakali yetuk mutaxassis kadrlar bilan ta'minlash ham kerak bo'ladi. Shuning bilan, hurmatli o'quvchilar, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ushbu takrorlash uchun savollarni daftaringizga yozib, savollarga javob bering. Uyda mustaqil o'rganishingiz uchun ushbu adabiyotlardan foydalanishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.